Beni eshitayotganlarga qattiq tegsa ham, ko'p kishi xafa bo'lsa ham men bu narsani aytaman. Men bitta narsani guvohi bo'lganman va namoz o'qiydigan va namoz o'qimaydigan insonni. Bitta narsa bir kishi menga xiyonat qilib ketdi va bu narsani men bitta iymon bilan gaplashib o'tirganda aytganimda, "U qanaqa inson edi?" deganda, "Namoz o'qirdimi?" deganda, "Yo'q, o'qimasdi. Men namoz o'qisam divanda o'tirardi" deganimda, "Bunaqa inson bilan ishlama. Yo'q, o'zi yomon emasdi, yomonlik bir kishini haqqidan qo'rqardi, boshqa desam, yo'q, namoz o'qimaydigan insonlar o'ylaydiki, men hammasini yaxshi insonman. Ya'ni shayton ularga taskin beradi. Sen yaxshi insonsan, yomonlik qilmayapsan deydi. Aslida ularni namoz o'qimayotganini o'zi yomonlik. Chunki bu dunyoda shaytonning vazifasi shu, ularni namoz o'qishdan qaytarish. Chunki bu dunyodagi farzimiz shu, namoz o'qish deganiga men bitta narsani tushunib yetdim. Namoz o'qiyaptimi inson, u shayton bilan kurashyapti deb. Namoz o'qiyaptimi inson, u harakat qilyapti isloh bo'lishga. Ertami kechmi namoz o'qiyversa, u isloh bo'ladi. Ya'ni o'zini boshqaryapti, uni shayton boshqarmayapti. O'sha uchun namozingizni qanday qilib bo'lsa ham, sizni chalg'itsa ham, o'ng'osiz aytsa ham, boshqa ishingiz bilan band qilsa ham, boshqa qilsa ham namozingizni o'qishdan hech qachon o'zingizni uring, qo'ying, namozingizni o'qing. O'shanda isloh qilishni boshlaysiz. O'ylamang, men yaxshi insonman, men hech kimning haqqini yemayapman, boshqa qilmayapman demang. Chunki shaytonning vazifasi u emas, shaytonning vazifasi sizni namozdan tortib olish. Keyin u qolganlari bo'ladi. O'sha uchun siz tushuning, agar namoz o'qimayapsizmi, demak shayton sizdagi o'sha vazifasini uddalayapti.